To'g'ri xotin tanlaganingizning 5 belgisi. 1. Pulingizni behuda sarflamaydi. Aksincha, kelajagingiz uchun sizga yo'l ko'rsatadi. 2. Tinchliksevar, qayerda va qanday muomala qilishni biladi. 3. Sizning yo'qotishingizni o'z yo'qotishidek va yutug'ingizni o'z yutug'idek ko'radi. 4. Har doim yoningizda bo'ladi va hech qachon ketmaydi. 5. Erkaklar yig'lamaydi deyishadi-ku. Ammo to'g'ri xotin istagan vaqtingizda istaganingizcha yig'lasangiz ham sizni ayblamaydi, ustingizdan kulmaydi. Agarda shunaqa xotiningiz bo'lsa, uni hech qachon yo'qotmang.